Ette videoblog. Ette videoblog. Bu yana biz. Biz ancha berni ko'rmagandik çünkü küçayib ketdik. O'zimizga operator yolladik. Xullas bugungi safarimiz Andijonga. Andijonni qaysi tumani? Andijon marhamatga ketamiz. Mani ona vatanim, bolaligim o'sha yerda o'tgan joy. O'shaning uchun ham o'sha yerga ketyapmiz. Biz hozir Angren vokzaldan to'g'ri Andijonga boramiz poyezddan. Angren vokzal ko'rishlar mumkin. Bo'ldi, agar yo'lda qizil narsalar bo'lsa ko'rsatsamiz, atak ko'proq kontent yo'qda bo'ladi, bilishimcha. To'g'rimi? Da. Pasportni ko'rsatsan. Bilet ko'rinmayapti. Xullas, biz poyezdga chiqib oldik. Ano bizda har doim sayohatga nimagadir otlansak, shaylansak, уже сразу boshidan sarguzasht boshlanadi. Sarguzasht boshlandi. Xullas, qisqacha aytib beraman. Bilet ko'rgan edim. Juma kuniga ko'rdim. Unda sizeniyali, ya'ni kreslali vagonlar edi. Keyin olaman deganim, o'sha biletlar qolmagan ekan. Shanba kungi reysdan oldim, bu esa plaskartni vagon ekan. I plaskartni vagondan Bako joydan joy oluvdik. Endi oldin chiqqan edim, bu bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Keyin hozir vagonga chiqishimiz bilan o'sha xodim bizga sharoit qilib berishni taklif qildi. Благодарность evaziga. Va mablag'i o'zini yotadigan yotoqxonasini joy qilib berdi bizga. Kupe, ya'ni. Bilmadim, bu nechomi anaqa tarmoqqa chiqsa yoki yo'q. Nomiz chiqaramiz. Да. Чунки битта анақа одам билан ҳам шунақа бўлган, чет эллик одам билан ҳам худи шунақа бўлган. У ҳайрон қолганини интернетга жойлагандан кейин ўша ходим ҳам жазоланган. Йўқ, биз энди жазолансин дебмиз. Жазоланишни хоҳламаймиз. Просто мана шунақа ану нима деди? Пакет услуглар бор экан демоқчимиз-да. То есть, тўғри, у ёқда пласткарт анча шароит бундан кўра ёмонроқ эди, яъни одам жуда ҳам кўп. Va u xodim aytish bo'yicha yomon hidlar chiqib yotgan ekan. O'shanga qaror qildik, mana shu yerda o'zimiz mazaq ketgan. Da, keyin avval men faqatgina Toshkent Andijon yoki Andijon Toshkent yo'nalishi bo'yicha tez yurar poyezdga chiqib ko'rgan edim. Ya'ni o'tiradigan, shunchaki o'tirib tomosha qilib ketadigan poyezd bo'lgan. Shunaqa joy olganman. Bunaqa kupe yoki plaskart anaqalar menga qiziq, birinchi marta chiqishim. Sinab ko'rdik. Endi juda ham yomon emas-ku, bu qiziqarli. Da. Kusati. Angren suvon bor. Vau, ko'rsat. Loyiq bo'lib ketibdi. Loyiq ham bo'lib ketibdi, keyin oyna ham kir ekan. Bu safar biz bilan meni ukam Samandar operator bo'lib yo'lga otlandi. O'zingni ham ko'rsatib qo'y. Nima qilib? Ko'rsat. Anta o'yini bor ekan, o'ynadi ko'rsatsa bo'ladi yoki mana. Tanimaydiganlar bo'lsa, kontaktlar qoldiramiz. Mobilograf, operator, montajyor, streamer, xullas juda ham professional odam. Playboy, filantrop. Вот. Samandar, yesi shu. Aha. O'zimga bek, o'zim sulton, sen taxta Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deyman, topingan qo'shonam deyman. O'zing meni ulug'lardan ulug'imsan. Sen hojansan chingizlarga, darvozasi ochmagan Temur malik orqasida. Mana men tepaga chiqib oldim, tepadagi koykaga. Juda ham noqulay, tor. Avvalam ketganman shekilli, lekin bunaqa noqulay deb umuman o'ylamagandim xullas. Mazaq poyezd bor kelamiz degandim. Nonichi, hozir kinoni qo'yib olib yotib, kino tomosha qilib ketaman. Andijonni ko'rsa kerak shu bilan. Yuzing bosib yuzimga, singlim deymi onamni, ilig'imsan badanim.
shohlari osmonlarga. Mana biz keldik Andijonga, mana Andijon vokzali. Hozir Amir Temur xiyoboni bor deyshtdi, o'sha yerga o'tib ko'ramiz. Xullas, dabdala ekan poyiz. Men juda ham qiynalib ketdim poyizda. Вообще yoqmadi. Adashib tushib qolibmiz anaqaga. Да. Plaskartki. Вообще самый нима еді? Ужасный трип дедім. Ужасная поездка мы. Наша қадарсы. А, yo'l poyiz yoqmadi bizaga. Bizaga bularga yoqmadi, lekin menga juda ham normalni. Endi Amir Temur xiyoboni deshtdi, o'sha yerga ketyapmiz. Atakoza yo'lda ajoyib sarguzashtlar menga juda ham yoqdi, qiziq bo'ldi. Birinchi marta bunaqaga chiqdim. To'xtab turing, to'xtab turing. 2000-nechinchidir yillarga 2010 mi? Bilmadim, kitoblarda o'qigan paytlarimga qaytib qolgandek bo'ldim. Daje 2010dan ham oldindir. Bu shunaqa. Menga yoqdi. Menga boshida xullas qanaqa bo'ldi. Boya ko'rgan bo'lsanglar, qanaqaga joylashgandik? Pravatning kupesiga, keyin biz yoqdan chiqarib yuborishdi, pastil sanaymiz deb. Keyin rasvo bo'ldi shundan keyin hammasi. Bitta amak ustimda yotish kerak edi, negadir pastda o'tirdi u. Da. Menga xalaq berib, ne komfort, lekin xullas kupeda yotgan vaqtimda anaqa tog'lar. Platinadan yondagi, Angrensonmar yondagi tog'larni ko'rdik, prem dahshat. Вообще zo'r. Xullas zo'r ekan anaqa yo'ldagi viduxalar, no poyezd sharoiti uncha emas ekan. Bobur Sahiriddin Muhammad Bobur. Da. Umar Shayx Mirzoning to'g'ri farzandi, to'g'rimi? Turboyisdan bo'lsin. Yo'q. Tayyor emas edim. Xullas, boy Amir Temur haykali degandik, Bobur ekan, akasi. Amir Temur xiyoboni. Alashtir qo'yamiz. Amir Temur xiyoboni Toshkentda. Skvermi? Skverda. Bu Zahiriddin Muhammad Bobur xiyoboni. Mana bu yerda metro yo'q menimcha. Ustida nima turib turibdi? Yelkasida. Qush, qushdi. Hozir may, aprel, hal aprel kunlar issiq, lekin fanta hal ishlamayapti. Kunlar issiq ishlagan fanta. A, mayda fantanlar kuni 1-may. 1-may da. Ilgari Sovet payti mehnatkashlar kuni bo'lgan, mehnat sevarlar kuni bo'lgan. Keyin mustaqil bo'lganimizdan keyin favorolar kuniga o'zgartirilgan o'sha bayram, bilasizmi? Da. Favorolar kunini bilardim har holda. Hozir endi keyingi manzil qat. Ye bichar, tiza bo'y ye bichar. Da, qorin och. Leninskiy? Ha, Lenin ko'chasimi? Lenin yangi nomini bilmayman. Leninskiy ko'cha ekan bu. Xuddi ana Toshkentdagi Broadway deb aytayapti. Ha, eski deb. Da, ana u ana Ugolok kafega o'xshar ekan. Da. Oling, oling, Ugolok kafega o'xshar ekan. Ana bu nom. Endigina hozir operator vaqtimoqchi edim. Hali ham operatorimiz bor ekan, chunki ilgari mamlaqasiga teskari qilib syomka qilganimizda zaps bo'lmay qolardi, ko'rmay qolardik zaps bo'lgan. Hozir operator bor, kuzatib turadi desam, o'sha payt operator zaps bo'lmabdi. Bo'l, KFC bor ekan. Bo'ldi. Вот. Demak, zo'r joy, Andijon. Mana nepravichni Andijon uchun, men bilishim bo'yicha Andijon uchun ham nepravichni. Avtobuslar, chunki Andijonda asosan jamoat transporti Damas'lar hisoblanadi. Ko'rsat, ko'rsat. Вот. Ketdi. Ha, ko'rinyapti? O'sha boyagi ko'rgan bo'lsangiz, internetdagi yozuvni ko'rib qoldim-da, aniq esimga tushib ketdi. Yoshligim esimga tushib ketdi. Chunki Angrenda ilgari internet pashti yo'q edi-da, to'y. Telefon ham yo'q, masalan, internet ham yo'q, no internet klublar ochilgan. Ikkitami bor edi Angrenda. Soatiga olarda bittasi, yana qaysi bir trafik olarda adashmasam. I narxi kompyuter o'yinidan qimmatroq bo'lardi. Erinmasam borardim-da, shunaqa qo'limga pul tushsa, hamma kompyuter o'yinga borsam, internet klubga borardim-da, anu Mail.ru agent, Odnoklassnik, yana bir nimalar, shunaqa narsalar qilib o'tirardim xullas. Chunki qiziq edi-da, u internet degan o'zim ishlatmaganimdan keyin. O'sha hozir unaqa yozuvchi yo'q-da hozir boshda. Bu yoqda ko'rib nostalgiya bo'ldi qanaqadir. Yoshligim esimga tushib ketdi. Ну, кем біз мәктепке келген, компьютер интернеттен келген, яғни кейін жақсы болып кеткен. Көріп тұрған бинолар, балалар қоғырчақ театры екен, кезінде 2-3 жыл болды құрылғаныға. Бұлас обязательно кіріш керек, егер парзандарыңыз бен жиандарыңыз келген болса,
Çünkü esimde beni yaşlığımda biz maktab kekelerdi, ya ki bahçe kekelerdi, kovurçak teatrı prem mazı idi, daha nadir. Takoy magic dedi, mucize idi, anlağı kiçkin oyuncaklarda kımırlatıp adam yapırken de yakalıp, kaladır, min multi kino koy veriş. O yüzden için geliş gerek, görüş gerek, Andijan kovurçak ballar teatrı. Finalimizde, uyumuzda, şu Andijan'da yok oldum. Kötü kötü rasimle bulardı, devardı. Bu adam çizgirli. O şu Anukun'u yakında kanalım diye yazdım. Ben buna manzaranı fakat yine bu adamı çizgen rasimlerde korgen bandım. Hazır kudu o şu rasimde korgen nazarlarım, realisti. Hakikaten korama harfını oynadan karagenimdi. O şu an çünkü buna kadar devar rasimlerini korsam, bu adam sırası ismi geladılar. Bugün mani ko'p gapiradigan kunim ekan. Avvallari nega bu joylarga kela bo'lganmiz? Avvallari juda ham kichkinaligimda kelganmiz. Bu Pushkin bog'i hozir bolalar bog'i bo'lib qoldi. O'zgaribdi nomi, o'zi ham ichkarilari ham o'zgargandir. Avvallari Andijonga kelsak, faqatgina to'g'ri o'sha o'qchiga borardik, o'sha o'qchi degan joyda turamiz, o'qchiga borardik. Marhamat. Marhamat, asaka tomonlarga borib, keyin qaytib kelardik. Ya'ni Andijonni o'zini aylamaganmiz va borilishi kerak bo'lgan joylarni ham uncha bilmaymiz. Masalan, nafaqat men, butun o'zi kam singillarim ham bilishmasa kerak. O'shaning uchun blog olish bahonasida shunaqa joylarni ko'rsatishyapti. Akam ko'rsatyaptilar, tog'am ya'ni. Vot shu bahonada olib ko'rsatib ketyapman sizlarga ham va o'zim ham bilib o'rganib tanayapman. Endi hozir ovqatlangani ketyapmiz. Mumtoz degan joyga bormagan bo'lsam ham avval ham eshitganman. Mumtoz, Mumtoz deb ko'pchilik aytadi. Angren Mumtoz emas. Mashhur joy Mumtoz. O'sha yerga borib ko'ramiz hozir. Balki Angrenda kelyapdir. Ko'rsizchi. Az borganda ko'rasiz, boshqacha joy Mumtoz bitta. Qanaqasi? Bitta ko'laligidan, bitta sarig'idan. Sarvar kechasmi? Rosta garden chiqib qo'ydi. Bunaqa narsalarni kichkinaligimizdan chardik, zo'rg'a yalinib-yalinib sarar dishardi. Yalinib-yalinib zo'rg'a oldirardik. Hozir ichib ko'ramiz. Bolalik ta'mi bo'ladimi yo'qmi? 2000. Nostalgiya, nostalgiya. Bilen yok da olsa tam. Da. Lekin slishkim shirin. Slishkim shirin va muzda ekan ekan. Da. Это Достоевский. Это классика. Вообще зор, ностальгия. Кола ли бу? Плюс. Анака демоқчи эдим. Анака рекламалар. Тил курси рекламалари рачан көп экен. Корей тили, япон тили, инглиз тили курслари жуда ҳам көп экен. Bu nimadan dalolat? Ko'pchilik talab bor tilni o'rganishga va surishga bo'lsa kerak, chunki Kanada vizasi, Polsha, Yevropa vizalarini reklamalar ham ko'p ekan. Shu narsaga da'vat qilish yo'q, prosta info. Biz Mumtoz degan o'qitadigan joyga kelgandik, narxlarni ko'rib absha hayron qoldik. Shashinglar qaranglar, qiyma 10 ming, gaz 14 ming, tovuq 13 ming. Va absha bu yerda Mazda yo'q? Da. Man qiymayman. Sho'rva zakaz qildim, lekin sho'rvada ham dolma bor ekan. Kotlet bor ekan-da. Ko'rinishi dahshat, ishtaha ochar, narxi ham zo'r. 20 ming ham bor yo'q. Biram, vobshe chotka narxi ham bitta. Hozir mazasini ko'raman. Yoqsa aytaman, yoqmasa aytmayman. Xullas, biz qiyma bilan kuskuvoz zakaz qilgandik. Qiymani qornoshiga yeb yubordimiz, bizga yubormasdan. Hozir kuskuvoz olib kelishdi. Qiyma qala yoqdi sizga? Andijonning qiymasi o'zi boshqacharoq bo'ladi. Improvizatsiya doim yeganimizdan tuzi kamroq deb tuyuldi, lekin yoqdi. Buni anaqasi yog'i yo'q ekan. Da, men aytib berdim, xuddi quruq go'shtga o'xshadi, balki pishirib qo'yib, esdan chiqarib. Keyin olib kelgandir. Xullas, mana 4 kishi to'yib ovqatlanishi bor yo'q 131 ming bo'ldi. Toshkentda 250 ming bo'ladi, menimcha. Zo'r.
Endi joy oddiy joyu, no ovqatlari mazali ekan, bizga yoqdi. Sizga yoqdimi shaxs? Vot operatorimizga ham yoqdi. Xullas maza. Andijonga kelinglar, maza qilasizlar. Xullas, hozir ovqatlanib chiqdik. Bizga yoqdi ovqatlangan joyimiz, ham arzon, ham mazali. I pastida hojatxonasi bor ekan. Kirdim, kirgan zahotimda tahorat oladigan joylarni ko'rdim. I o'yladimki, Andijonda osha dinga bir chuqur e'tibor beriladi. Va menimcha ko'p shunaqa joylarda tahoratxonalari bor. Eng yana bir narsa o'ylab qoldim. Masalan, Toshkentda ko'p ofislarda yoki qanaqadir jamoat joylarida kimdir tahorat olganda endi oyog'ini yuvish kerak-ku, rakun orqali yuvganlarni ko'pchilik tanqid qiladi-da. Agar mana shunaqa tahoratxonalar ko'paytiriladigan bo'lsa, mana shunaqa tanqidlar, holatlar kamayardi. Rakunda oyoq yuviladigan holatlar, chunki sharoit yaratilgan bo'lardi. Bu narsaning hammasi sharoit yo'qligidan, o'sha imkoniyat yo'qligidan kelib chiqadi. Imet video qilinglar. Kim agar javobgar bo'lsa shu narsaga. Yur ketaylik bog'larga, yem bo'lmagan zog'larga. Soyalari bor emish, bir g'aribga zor emish. Yur ketaylik tog'larga, qalbi butun sog'larga. Harsanglari bor emish, bir Farhodga zor emish. Mehr berib odamga, zulmadagi olamga. Bandaqa stol suvlar ko'rmaganiga bir 1000 yillar o'tib ketdi shekilli. Prem nostalgiya bugun. Hamma joy nostalgiya bo'lyapti. Marojniy idishlarda ham shunaqa joy bo'ldi. Da. Bandaqa stol suvdan by default marojniy anaqa ko'z oldimizga keladi. Da. Kola keyin, butilchani. Yaxshi. Kстати, biz Bog'shamol bog'iga keldik, ya'ni shamol bog'iga keldik desam bo'ladi. Shamollar bog'iga. Agar adashmayotgan bo'lsam, Zahiriddin Muhammad Bobur qurdirgan bog' va afsonalarga yoki o'sha tarixdagi aytib berishlarga ko'ra, hikoyalarga ko'ra, bu yerda yilning istalgan faslida shafada esib turgan ekan. O'shaning uchun nomi Bog'shamol ekan, ya'ni har doim shamol bo'lib turgan, salqin solim joy bo'lgan. Va aytsangiz, hozir ham shunaqa, hozir ko'rib o'zimiz guvoh bo'lamiz. Shamollar bog'i, ya'ni Andijon viloyatiga kelgan любой odam shu joyni ko'rib ketish kerak ekan. Glavniy dostoperimchastnostlardan bittasi ekan. Diqqatga sazovor joylardan bittasi. Nima dedingiz? Ha, mana. Asosiy eshigi, kirishi. Biz bolaligimizda mana shu rasmga tushganmiz Bonu bilan. Choyni piyola bog'i deb yasab qo'yganmiz. Ketdik. Yodikini bo'yinlarga ham tushib ketganmiz o'shanda. Qani? Oy, akrofobiyasi bor odam karatga chiqib oldi. Tishik bo'lursin. Mana. Mana bog' bu, bu yoqa. Buni biz Instagramlarda ko'rardik. Vau, qarag'ay dedim men buni. Sasna. Sasna daraxtlar orasidan ketyapmiz, vabshe dahshat. Da, obzorga yaxshi tushyaptimi? Da, vabshe chiroyli, orqa ham. Mana, shunaqa baland joyga chiqamiz. Priyam zo'r. Kelishyaptimi orqadagi? Da, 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 sarar ekan. Mana, chiroylisiz, go'zalsiz. Qani? Vabshe zo'r. Mazay, lekin strashno da? Ha, qo'rqinchli. Bayishdi-da? Va nimadir? Nervinchishda? Ha, nervinchishda. O, da. Shukr. Pastak. Vau. Nodi 05 tosh kerak, ular. Jab bilanmas, qachi? Vau, manzara yu. Mana. Hamma taraf Andijonda ekan. Andijonda. Tushda ham ehtiyot bo'lish kerak. Ha, tushda lekin pishqom tushamiz, mana. Yo'q, yo'q, mana tushda. Ha. Da, kстати. Yugurib chiqib oldik. Oo, mana. Shunaqa balandlikdamiz. Kaftik namoyon bo'lib yoshdim. Endi bilinar ekan qanchalik balandligimiz orqaga qaraganda. Juda chiroyli. Mana. Bular o'tirishlar. Rostavitsa qilinsa. Oy.
qaltirib ketyapmiz-da o'shanga. Meni masam qochadi tepaligida. Ko'zingizni yumin. Ham. Taqir tukur. Qo'rqinchli ovozga chiqadi shuncha. Shu uzoq borar ekanmiz mana. Men ko'rinayapmanmi? Ko'rinmasman. Hay, anu juda ham qo'rqib ketgan odam qanaqa bo'lsa, mana meni ko'rsatinglar. Qanaqa deb so'rashsa. Umantiki boramiz hozir. Tugadi deb o'ylagan edik, endi bitta davoni ortimizga solamiz. Если бы я знал, я бы не поднялся на эту высоту, да иди. Да, манзара, конечно, красивая. Но страшно красиво. А вот зараз говорим, здесь чаш кыз. А построй гэч вам, секен-секен. Так, чуть кэч вата. Хаят завхадан бебахна инсонлар. Вот ими, да, сызгы ушага адамлар. Йо, яшаш хохлам эдген, хаятта завхлашим эдген, осыда рисковат хым. Оққа чоқ құрадыған инсанлар олар. Мен шықмақшы ба, мысалы? Йоқ, рұқсат йоқ. Ам тепа деге жарлы, ге қас шықамыз тепаге. Анчы мүч өл басып келдік. Неші километр примерні үрдік? 100 километр. 100 километр түйілді лек. Бұл тепа жарлы ваше чырайлы қып қойшыған екен. Мәне тапчарлы қылып, жүдем шарлы жарлы. Bularını sabırlaştırdım yani kaçan boranız. Vav. Bana. Xullas, ben müracaat kılmakçı ben. Eğer sizlerde şuna akrafobiya, aerofobiya, okşaya nasılar boladığım olsa, maslahat vermeyim ben, tavsiye kılmayayım ben. Çünkü sizler zaflangenden göre, nabarat korku vasıdır. Şu vaktiler utkızasılır. Hazır ben az yine yine cahide böyle geldim. Akkası bitti. Cüdeyim uzun eken, cüdeyim uzak vakti devam ederken. Ve en yamanı kayıtı barışı merken etkilerin başka yolu yok şekilde. O'shan uchun mingdan ming afsusdaman bunga chiqqanimdan. Lekin mayli experience, ya'ni tajriba bo'ldi. Mana bitta uylar ko'rinyapti masalan. Domlar ko'rinyapti. Bolalikdami? Xuddi o'shnaqa idishlarda, mana shunaqa idishlarda marojniy edik. Matasi ham xuddi o'shnaqa. Вообще bugun nostalgiya kuni ekan bu ham. Va. Prem. Hamma joy shunaqa. O'tmishga tushib qolgandek bo'lyapman. Bolani yoshligimdagi anaqalar ko'rib, narsalarni ko'rib, vabshe mazza. Da, ayniqsa marojnalar vabshe zo'r. O'sha. Marojnaki ayniqsa. Yilq to'y chiqsa vabshe. Undan ham zo'r bo'ladi. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar. Daryoga qo'lni siltab dunyoga baliqlari bor emish bir tohirga zor emish ayur ketaylik sahroga joy topilar tanhoga ohulari bor emish bir majnunga zor emish mehr berib odamga sig'madigan olamga kimda ko'ngil bor emish buzilga zor emish mehr berib odamga sig'madigan Uyanamız. Gece bağışım alıp, bağına aylanıp. Keyin şu katta havluya gelirdik. Ve orada video kılışka az yine vakit olmadı, imkan olmadı. Keyin çalkıp. Balıcılı bile alıp alıp. Şurada uklapımız. Bana ertelap durup. Kışlağını sayır kılışka çıktık. Güdeyem güdeyem bir kana kadar. Balalik. Hıslar, esler yaptı, atmosferası, vibe'ı.
Да. Xuddi o'sha yoshligimda buvimlarkida uxlaganday bo'ldim buvimlar uyida. Havosi, mana bu sigir buzoqlarni, xo'rozlarni qichqirishlari, musichalarda anaqa, musichami, kakkumi, ularning ovozlari juda ham odamni bahri bilan ochadi, charchoqlar ham chiqib ketdi-da. Men zaq uxladim, qotib uxladim. Hech bezovta bo'lmadim. Sizchi? Mana faqat ertalab to'y bor ekan adashmasam, oshga chaqirishdi ertalabdan baqirib. O'shanda uyg'onib eshitib qoldim. Bu ham nostalgiyada. G'idit oltila dedi. Baland ovozda baqirib yurishdi. Avvallar shoh yotana baqirlardi, palonchi akaniki oshga deb. Bugun ham xuddi shunaqa bo'ldi ertalab. Vau dedim. Juda ham zo'r nostalgiyski. Momentlar ko'p bo'lyapti. Agar sizlar o'sha bolalik xotiralari sog'ingan bo'lsalaringiz, shunaqa Andijonga kelishni tavsiya qilamiz. Mazah ketasizlar. Aytishlaricha O'qchini suvi, ya'ni shu biz kelgan, tashrif buyurgan O'qchi tumanidagi ichimlik suvi eng mazali, eng shirin suvlardan birimish. Hamma shu yerdan suv olib ketib, daje mineral suv, o'sha gaz vodalar tayyorlasharmish. Bu yerda o'sha vodoprovod yaxshi tashkil qilingan ekan. Har bir ko'chada, uyni boshida mamlaqa kranlarga ko'z tushadi. Uylarda ham kranlar bor. Bosimi ham yaxshi. Ba'zi joylarda suv bilan muammolar bo'ladi. Bu yerda umuman suv bilan muammo yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, ariqlarda ham suvlar tiniq oqib yotibdi. Biz ertalab qabristonga keldik. Bu bizni ziyorat qilgani. Bu qabriston O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasi hududida ekan, ya'ni bu o'zi O'qchi tumani Qirg'iziston bilan chegaradosh joy ekan. Chegarani videoga olmadim, ya'ni o'sha xavfsizlik nazaridan. Lekin shu masalan O'zbekiston hududi, Qirg'iziston hududi, o'rtada chegara bo'lsa, chegarani koridor bo'ladi bilsanglar. Shu salatlar yuradigan, chegarachilar yuradigan koridor bo'ladi. Qabriston bo'lsa, imminda o'sha hududga to'g'ri kelib qolgan ekan koridorga, ya'ni. Ya'ni biz o'sha chegara zaborini orqasiga o'tdik, ya'ni qabriston darvozasidan kirib, neytral zona deydi, shunaqa joyda kirib sayr qilib chiqdik, qabristonni ziyorat qilib. Juda ham ajoyib qanaqadir taassurot bo'ldi menga. Zo'r. Xullas, hozir eshitgan bo'lsanglar, temir olamiz, metallom olamiz deb gapirib o'tishdi. Men nimani o'yladim? Masalan, hozir ko'pchilik boshqa tilda gapiradiganlarni tanqid qiladi. Rus tilida gapiradiganlar ko'payib ketdi, ruslashib ketdi deydi. Ammo buning isboti sifatida nima aytishim mumkin? Toshkentda bilmadim, biz Angren shahrida shunaqa eski narsa sotib oladiganlar kelsa, rus tilida gapiradi. Razne veshi pokupayem deb sizlarni bilsangiz, baqiradi. Ammo bu yoqda mana toza o'zbek tilida gaplar e'lon qilishyapti shu narsani. Demak, haqiqiy O'zbekiston vibe'ini his qilmoqchi bo'lsanglar, yana o'sha gap Andijonga tashrif buyuringlar. Xullas, hozir e'tibor qildim. Ko'p xonadonlarda darvozaxona bor, darvozaxonasiga parda ilingan harir matodan. Deyarli hammasi shunaqa narsa bor. Kim uni sababini so'ragandim. Оказывается, musulmon o'sha oilalarda, ya'ni nazar degan narsa bor, ya'ni nazar tushmasin deydi. O'shaning uchun darvozaxonadan shu parda tortib qo'yilgan, ya'ni uyda darvozaxonadan tashqari ichkaridagi narsalar ko'rinmasin, berganlar nazar tushmasin degan maqsadda shunaqa qilinar ekan. Men uchun bu yangilik bo'ldi, birinchi marta ko'rishim edi, juda ham qiziq. Mana hovlimiz. Ana antta tandirda enam, kenaylarim nonlar yopishardi. Bu yerda sigirlarimiz, qo'ylarimiz bo'lardi. Bu yoqqa ekin kelardi. Hozir ham bor. Mana piyozli, ukrop, mantaniganlarim bor ekan. Bu eski darvozamiz. Hozir boshqacha.
bu qanday yuz qaralib deb yotar larzimistonda tarqab ketgan 90 to'pda urug'imsan vatanim qizim desa osmonlarga g'irot bo'lib uchganman chambal yurt alpomishga qaynoq bo'lib tushganman padar qushdan pana qilib ulug' begim tushganman g'ichir g'ichir tishimdagi solig'imsan vatanim shodon kunim gul otgan sen nolon kunim yo'q o'sha marhamatni mashhur somsasi bu somsa Jizzax somsasi bilan qiziq qiladi O'zbekiston bo'yicha Jizzaxda bunaqa berishmasdi Да, nomini eshitganman, o'zini endi ko'rishim, lekin ko'rinishi dahshatdan ichini qaydalar masoflari to'ldi. Parlari chiqib turibdi. Jizzaxda celoy somsa qilib berishardi, keyin bular ko'rsak imzo qilib, tizgarsiz qolib, sho'rva ichib, sho'rva bo'lib ketadi, mana suvni qarang. Bu anaqa yog'lari, suvlari chiqib. Buni yetkazib bo'lmaydi kameradan hozir. Anaqasi. Hozir endi mazasiga baho beramiz. Biz hozir marhamatdamiz. Boy ko'rganingizdek somsa yeb chiqdik. Marhamat o'sha dunyoga mashhur somsasini. Kosta somsa emas, bu kosta somsa sizga qilgan bo'ladi. Bu chinni somsa deyiladi o'zi. Ha, kostaga sig'adigan somsa. Katta somsa ekan. Marhamat somsa deyiladi. Anaqa. Jizzaxnikiga o'xshaydi deydilardi ko'pchilik. Hamma maqtab Jizzaxnikidan yaxshi derdi marhamatnikini. Bi mana shu narsaga men ishonchim komil bo'ldi, chunki Jizzax somsasi oddiy somsa qanaqa bo'lsa, sakkiz somsa shunaqa bo'ladi, faqat kattaroq bo'ladi. Ishlashkim yog'li bo'ladi. Marhamatni somsasini ichdi, masalig'i to'ladi, faqat go'shtda, yog' bilan go'shtda. Tushun ko'p pishib ketgan, yumshoq, shunaqa mazali. Al ustidagi xamir noni ham mazali ekanda, shunaqa ana yog'iga botirib yesangiz, vabshe mazza qilib yuborasiz. Mana endi opamdan sovg'a salomlarni olib, bu yerda ham bor. Quruf ketmaysizlar deb qo'yardi, qo'ymasa sovg'alar berib yubordilar. Opamdan, akimdan, hammadan sovg'alarni yig'ishtirib olib, ketyapmiz endi. Asakaga yo'l oldik. Asakani ham biroz aylanib, ovqatlarimiz, somsalarimiz hazm bo'lgandan keyin. Umid qilamiz, hazm bo'ladi. Chunki yana ovqat yemoqchimiz. Xudo xohlasa, cho'ntak to'xonaga kirib, obvizatsiyani devzradan oshni yeb ko'rmoqchimiz. Chunki shuncha kelib, men ham bir marta shuncha yashab yeb ko'rmaganman. Qiziq juda ham bu narsa. Andijonga kelib, devzradan osh yemay ketmaslik u. Ketish. Yemasdan ketish. Juda ham uyat bo'lsa kerak. Ajancha bo'l. Ekin boya o'zi kun bo'yi gapirib yurdi. Kecha ham nostalgiya, nostalgiya deb. Nostalgiya nega? Birinchidan mana o'sha bolaligim o'tgan paytlar. Ikkinchidan yangiliklar ko'p, yangi binolar ko'p, yangi qurilayotgan narsalar ko'p. Lekin shu bilan birga o'tmishdagi ba'zi narsalar ham, eski narsalar ham saqlanib qolingandi. O'sha narsalar bizga nostalgiya berdi. Men o'shalarga qiziqdik. Masalan, Andijonda zo'r-zo'r restoranlar ochilib ketibdi. Hozir turk restoranlari moda bo'libdi, rosa trendda ekan. Ko'pagan ular ham, lekin zo'r-zo'r restoranlarni oldidan o'tdik. Akam olib kiraman dedilar, lekin biz o'sha milliy taomlarga именно Andijonda o'zini qanaqa ovqatlari yaxshi bo'ladi deb o'shaqalarni, o'shalarni yeyishni afzal ko'rdik. Ayniqsa qiyma shashligi boshqacha deyishadi. Nima o'zi bir tanishim aytgan edi, qiyma shashlik emasdi degan edi. Lekin baribir ham umuman boshqacha taom. Yoshligimizda ham qiyma shashlik olib yurdik, umuman boshqacha. O'shandan ham atidan olib yeb ko'rdik. Juda ham zo'r. Mansa hammasi. Andijonga kelinglar. Andijonga kelinglar. Biz yana kelmoqchimiz. Kстати, reklama qilib o'taylik. Do'konni. Marhamat savdo. Marhamat savdo markazidagi nima sotiladigan do'kon? Bolalar kiyimlar sotiladigan do'kon. Tashrif buyuringlar. Bizning nomimizni aytsanglar, arzonroq qilib berishadi, to'g'rimi? Gavhar opa ayniqsa. Gavhar opani do'koniga tashrif buyuringlar. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga Nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga
ertasiga. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar. Shahrixoni taqib pichoqlar, yurishadan janchasiga. Yurishadan janchasiga. Yurishadan janchasiga. Yurishadan janchasiga. Biz mana marhamatda somsasini yeb, endi desertga oshagani keldik Asakaga. Osha dunyoga mashhur cho'ntak choyxonasiga. Rossiya ham ko'p eshitganman ta'rifini. Osha devsiradan choyxona palodi zo'r shubda deb eshitganman. Shunga hozir yeb ko'rganim. Boyatganda Andijonga kelib Asakani devsirasini yemay ketish uyat bo'lar, to'g'rimi? Da. Zo'r choyxona ekan. Mana fontanlari bor, bu yerda manzara. Juda ham zo'r. Salqin tapchanda o'tiribmiz mana. So'lim joy juda ham. Bizga yoqdi. Sola sonning. Uji mana osh 35 minutlarda tayyor bo'ladi deshti. Ungacha jizzalarini, boshqalarini olib kelib berishdi. Achchiq jizza, suzma. Achchiq sho'rvalari bo'lar ekan, hozir by default ham. Hozir baho beramiz. Boya marhamatdagi somsani aytmoqchi edim. Boya gapirganda esdan chiqdi. Somsaning narxi 33 ming ekan, 33 mingga arziydi. Rasam katta ich masal to'la somsa. Eng zo'r tomoni, u yoqda masalan o'tirganingizdan keyin non olib keldi, o'sha necha kishi bo'lsa shunga yetarli non, ikki qora ko'k choy, keyin sous, qalampir garimdorlar bilan olib keldida. И oxirida pulni to'lamoqchi bo'lib, non choyini hisoblang desam, non choyimiz sekin deydi. U yoqqa borar ekansiz, faqatgina somsaga pul to'lar ekansiz, qolgan hamma qo'shimcha narsalari tekin ekan. Shu zo'r bor marketing, to'g'rimi? Klient jalb qilishga. Jizzaxda 33 ming, 34 ming somsani o'ziydi. Qolgan narsaga pul beriladi, to'g'rimi? Da. Shunaqa zo'r ekan, marhamat, kelib somsalar obязательно. Mana oshimiz ham keldi, ko'rsanglar bo'ladi. O'sha mashhur cho'ntak palov. Devzara go'rishidan choyxona palov, u ko'rinishni o'zi yetadi odam bir qandaydir mazza qorishiga, oz mazasi undan ham zo'r bo'lsa kerak. Va nihoyat mana Andijondagi devzaradan yeyishga biz muvaffaq bo'ldik. Bu esa uni dopolnительный anaqasi, bonus deydimi, sho'rvasi, achiq sho'rva ekan, bu ishtahani ochar ekan. Agar masalan ishtahasi yo'q, qorni to'q bo'lsa, mana shu ro'dan bitta tatib ko'rib, achchig'ini ko'rib, keyin osh yeb yuborsangiz bilinmay ketar ekan. Bizga yoqimli ishtaha, sizlarga bo'lsa yoqimli tomosha. Oshdi.
qo'ldan kelgancha yedik. 600 gram zakaz qilingan, eng kamida bu choyxonada 600 gram zakaz qilinar ekan. Men boy somsa yemagandik, shunga hammasini yeb qo'ya olmadik. No, mazasi baxshat. Prem topchik mazasi. Ayniqsa mana bu sho'rvasini orqasidan suzmani yesa, osh shunaqa ketar ekan endi, qorning to'qilgan bilmas ekan. Yog'li emas, quruq emas, yog'i joyida. Dona-dona guruchlari, tirik emas, lanj emas. Guruchni mazasi vabshe zo'r. Men o'zim pishirib ko'rgan devzalardan ham bu guruch masaliroq shekilli juda ham yoqdi, chunki olib kelganda ham shunda hidi, guruch hidi kelib turdi. Ko'pchilik aytadi, choyxona balada yog'ini hidi kelib turadi deb. Qo'y yog'ini, a bu yerda esa guruchni hidi shunaqa kelib turar ekan, maza qilasiz deb. Zo'r tavsiya qilamiz. Andijon Asaka tumani cho'ntak choyxona. O'zda Andijonga kelishdan maqsad qarindoshlar, yaqinlar, jiyalarimni rosa sog'inib ketuvdim. Shularni ko'rib ketish edi. I somsa oshla yeb ketish bahonada. Lekin akam, opam shunaqa harakat qilishdi, ayniqsa akam hamma joylarni olib borib, iloji boricha bilgan juda ham yaxshi joylarni ko'rsatyaptilar. Olinglar deb sharoitlar yaratib berib, boshqa qilib boydadam ham spetsial maslahatlar berib, unaqa qilinglar, bunaqa qilinglar deb ham yordam berib, juda ham qiziqishayotgan ekan. Maksimal darajada sharoitlarni yaratib berishdi bizaga mana shu narsalarni olib qilishga, o'shaning uchun kontentimiz bu safar ko'proq bo'ldi. Nasishimni bo'ldi. Благодаря ular, ularga minnatdorchilik bildiramiz. Juda ham xursandman. Bunaqa narsalarga yuqoridan qarab yoki qarshi bo'lgandan ko'ra shu tomonlama juda ham yordam berib poddarchka qilishdi. Kattakon rahmat ularga. Rasam menga yoqdi. Men birinchi marta kelishim edi Andijonga. Nodagi o'sha mehmon do'stlikni ko'rib, o'sha mazali taomlari, tabiati, qanaqadir o'sha yoshlik, bolalik xotiralarini beradigan vibe, hammasi juda ham yoqdi. Hammaga shunda bizni mehmon qilgan barcha-barchaga rahmat. Ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham maza qildim men. Hozir ham meni o'zbegimga olib keldilar. O'z eski shahar shu yo'qmi? Yo, eski shaharga ham alohida bormoqchilarim bilmadim, lekin o'zbegimga ham orada kirib o'tamiz. Mana shu hudud eski shahar deyiladi. Xuddi Toshkentdagi Chorsuvga o'xshab, o'tam qanaqadir eski shahar bo'lgan bo'lsa kerak. Keyin yangi shahar boyiga joylarga ko'chgan deb o'ylayman. Yana aniqlashtiramiz buni. Agar bilsanglar yozinglar kommentariyada. Hozir o'shanga endi o'zbegimga ham bir kirib chiqamiz. O'zbegimning o'zbegiga, ya'ni o'zbegim moliga kirib chiqamiz. Mana bizning sayohatimiz ham o'z nufasiga yetdi. Andijonni maza qilib aylanib, hozir vokzalga keldik. Bir soatdan keyin poyezdimiz yuradi. Xulosalar juda ham yoqdi. Prem hech qanaqa anaqa tenglashtirib bo'lmaydi. Da, anaqa yomon fikr yo'q demoqchiman. Kamchilik, yomon fikr yo'q. Hammasi zo'r bo'ldi. Ko'nglimdagidan ham ziyoda bo'ldi. O'shaning uchun hammaga tavsiya qilaman. Zo'r joy ekan. Va bu qiz bo'lsa vataniga keldi. Vatan sog'inchi ro'yobga chiqdi deydimi? Didor. Amalga oshdi. Har yili keladigan odatim bor edi o'zi. Ba'zida hech bo'lmasa kelib 3 kunga turib ketardik. Hech bo'lmaganda. O'tgan yili kela olmagan edim. Mana bu yil xudo xohlasa kelib ketdik yana. O'tgan yilgini ham qoplab yana kelish niyatim bor xudo xohlasa. Uydagilar ham rosa ko'p tanbeh berishdi, urushdi. 2 kungagina, atiga 1 kunga keldinglarmi? Tipo bir kecha yotishga 2 kungagina. Kamakan, keyingi safar ko'proq vaqt keringlar deb ko'p tanlash narsani. Shunaqa. Vot. Sizlar ham o'sha agar tug'ilgan joylardan uzoqlashadigan bo'lsangizlar, tez-tez borib, ziyorat qilib sayohat qilib turinglar. O'zbekistonning hamma joyiga borish kerak. Biz ham rejamizda bor. Sizlar ham borib sayohat qilib, ilojini qilsanglar chetga ham chiqinglar. Bizni yagona targ'ibotimiz faqatgina sayohatga undash. Sayohat qilinglar ko'pdan-ko'p. Va bizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsin, qolganlari like, podpiska, qo'ng'iroq bosilmagan bo'lsa qo'ng'iroq bosinglar, chunki yangi videomiz chiqsa sizlarga xabar keladi bu haqda. Xayr, salomat bo'linglar.